Aka ukalarimiz mana. Rossiyaga ham keldik. Moskvaga, Sankt Peterburgga ketyapmiz. 6 aprelga o'tdik aka ukalar. Stolovoydamiz, stolovoyda. Rossiyaga o'tdik. Moskva, Sankt Peterburgga qarab yo'lga chiqyapmiz. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekranimizda nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqib qo'yinglar. Cobalt, Orlando, Captiva mashinalarimiz bor. Mana 6 ta mashinalarimiz, Gentra. Ekranimizda nomerlar bemalol murojaat qilaveringlar. Tanlovda adashmaymiz. Прямой reyslar. Без посредний, самый главный aka ukalar. Lakni bang'ilab turasizlar. Lak ham esdan chiqmasin video ko'rgandan keyin aka ukalar. Bemalol murojaat qilaveramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.